Mana bu bizni magazinimiz. Bu tomonda asosan mahsulotlarimiz turadi. Birinchi etaj mahsulotlarni покупка qilish uchun magazin qilib tashkillangan. Mana qizlar magazinda покупка larni amalga oshirishyapti. Mana chaqaloqlari bilan kelishgan. Bemalol hamma sharoitlar bor. Mana bu kassa, qizlar. Bu kassada bemalol o'zlaringizni ID raqamlaringizni aytib, mahsulotlaringizni покупка qilsalaringiz bo'ladi. Mana bu bizni store kompaniyamizni qonuniyligi, halolligi to'g'risida sertifikatlar. Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan berilgan sertifikatlar, haloldan berilgan sertifikatlar. Halol sertifikatga yaxshilab nazar solsanglar, bizni ish sistemamiz magazin asosida, reklama asosida ishlashimiz, pul olishimiz, ya'ni daromad topishimiz hammasi haloldan sertifikatlangan. Piramida emas. Mana bu tomonda hamma mahsulotlar bor. Mahsulotlarni narxlari qo'yilgan, narxini yonida PVlari belgilangan. Mana 4 PV degani bu ball degani. Har bitta mahsulotni o'ziga yarasha belgilangan summasiga yarasha PVlari bor, qizlar. Hamma mahsulotlar assortimentlari juda ham keng. O'zbekistonda regional центр larimiz Toshkentda ikkita. Bu asosiy katta magazinlarimizdan biri. Hamma mahsulotlar bor ushbu magazinda.